Assalomu alaykum hurmatli xaridorlarimiz. Shu ko'rib turgan tuflarimizni mutlaqo bepul olib berish imkoniyati bor sizlarda. Mutlaqo bepul. Shundaylar tekin obuv faqat ayaqqabi magazinda. Faqat 3 yo'q. Vana 7 kun davom etadi. Ko'rishingiz mumkin. Tovarlarimiz vobshe ko'p. Sizlar ham uni olishni narsasini ko'rsataman. Bundan 3 ni zakaz etasiz. Ibedan birsini shundaylar shu modelimizni tekin beramiz. Ko'rishingiz mumkin. Yo'q, birsini zakaz etadigan bo'lsangiz, masalan, birsini zakaz etadigan bo'lsangiz 150 ming so'm, ikkini zakaz etadigan bo'lsangiz 250 ming so'm, 300 zakaz etadigan bo'lsangiz shuda ko'rib turgan tuflilaringizni hammasini bepul beramiz. Qani, ketdik, ko'rib chiqamiz. Assalomu alaykum hurmatli xaridorlarimiz. Qaranglar, mutlaqo obuvimiz tekin, tufli ko'rib turganlaringiz tekin. Qachonki, qaranglar, birini olasizlar 150 ming so'm narxi, ikkini olasizlar 250 ming so'm bo'ladi. Uchinchisini olasizlar, shu ko'rib turgan zeleniy magazinkalarimizni hammasini besplatniy beramiz. Video davomida ko'rib boring. Hozir xudo xolasa obuvlarimizni hammasini tanishtirib o'taman. Qaranglar, shu ko'rib turgan modellaringizni hammasi shudagi hammasi 150 ming so'm. Narxatiga 150 ming so'm. 380, 350 bir o'ldim qoldim deganda 300 sotilgan obuvlarimiz hozirda esa 150 ming so'mdan xarid etib bilasizlar. I oshib boraveradi. Masalan, birini olasizlar 150, ikkini olasizlar 250, uchinchisini ham olsangizlar, shuda ko'rib turgan zeleniylarimizni hammasini mutlaqo bepul berib beramiz. Yo'q, zeleniyni o'zini ko'rajaqman desangiz 150 ming so'mdan xarid etib bilasizlar. Endi sizlarga hammasini razmerlari bilan tanishtirib o'taman. Qaranglar. Shu obuvimizdan 36 dan 40 gacha razmerimiz bor. Koreyskiy bo'ladi, yumshoq bo'ladi. Materiallar ham вообще chotki chiqqan. Любой narsada sirib bilasizlar. 12 viloyatdan dostavka xizmatimiz bor. Zakaz uchun, onlayn zakaz uchun pastda telefon nomeri qo'yib qo'yaman. Telegramga o'tib hammasini skrinshot etib rasmlari bilan tashlab bersangizlar, maksimalniy 12 viloyatgacha chiqarib beramiz. 3 kunda yetib boradi viloyatlarga. Dostavka narxini keladigan bo'lsak 20-30 ming so'm bo'lib boradi. Buni o'zlaringiz to'lab olib qolasizlar. Bu bir. Yo'q, biza magazinga kelib olacakmiz desangizlar, magazinning adresiga keladigan bo'lsak, Xorazm, Urganch, Ray Center bozorda 5-qatordan 218-magazin. Girasiz, shu kirgan xonangizdagi hamma narsa 150 ming so'm. Atigi 150 ming so'm. Liboy masalan, mana olasizmi 150 ga? Bunda ko'rib turgan ochiq variantlarimizni olasizlar 150 ming so'm. Ikkini olsa 250, uchni olsa 350 hammasini bepul beramiz. Ketdi. 36 dan 40 gacha chiqqan bu modelimiz. Tak. Ha, bu modelimiz esa 37 dan 40 gacha chiqqan. Hammasi yumshoq, koreyskiy. Ha, bu modelimizga keladigan bo'lsak, bu ham 37 dan 40 gacha razmeri bor. 150 ming so'mdan narxi. Hammaga razmeri yetadi. Qaranglar. 37 dan 40 gacha chiqqan modelimiz. Maloshi rasvetkasidan esa 37, 39 razmerlarimiz bor. Ko'rishingiz mumkin. Bu videoni maksimalniy yaqinlaringizga iloji boricha yuborib tashlanglar. Umumiy foydalanib qolsinlar. 37 dan 40 gacha bor. Atigi 150 ming so'mda, ikkisini olsangizlar 250, uchisini olsangizlar zeloniylarni mut beramiz. Ketdi. Yana ko'rsatishda davom etamiz. 36, tak. 38, 39, 40 razmerimiz bor. Mana shu rasetkalarni uchalari ham normal bo'ladi. 3-4 cm chiqib boradi. Yumshoq ham, yana ko'rishingiz mumkin. Keyin bu modellarimizdan 38 dan 40 gacha razmerlarimiz bor. Keyin buni yumshoq, shuni yumshoq ko'rib turganlaringizdek yumshoq qaranglar. Orqalari ham qaqib tashlamaydi. Bular ham 150 ming so'mda 37 dan 40 gacha razmeri bor. Bu modelimizni ko'rishingiz mumkin. Keyin bu modellarimizdan ham bor 38, 39, 40 razmerlarimiz bor. Ha, boringlar sizlar uchun 37 razmerlarimiz ham bor, yana ko'rishingiz mumkin. Tovari sirgan sayi yaldiraydigan material bularning hammasi bir-biridan zo'r hammasi. 36 dan 40 gacha chiqqan bu modelimiz. Tak 36 dan 40 gacha atigi 150 ming so'mda xarid etib bilasizlar buni. Tak 37 40 razmerimiz bor. 37 bilan 40 bor. Ha, mana shu setidan esa 38, 39, 40 razmerimiz bor. Tak 37 dan 40 gacha chiqqan. Tuflimiz bu. 37 dan 40 gacha. Bundan bana вечный kundalikka ketib qoladigan materiallar bular hammasi. 37 40 37 dan 40 gacha chiqqan modelimiz. Bu modelimiz 38 dan 39 gacha bor razmeri. Так, bu modelimizdan esa 36 dan 40 gacha bor. Qarshilarni yaldirashlarni qarang, вообще xo'shshay turadi bular ham oyoqda. Просто kelib xolasizlar, kelib olish kerak, xolasizlarni zakaz etish kerak onlayn. Endi mana Hermesga o'xshash modellarimiz ham bor. Tuflida 36 dan 40 gacha chiqqan razmerlarimiz full bo'lib turibdi. Hammasi koreyskiy firmada, koreyskiy yaxshi xillari bo'ladi. Bularni mana ko'rsatib o't. Atiga 150 ming so'mda. 3 odam bo'lsangizlar, birsi bepul. Zelyonnidan birsi bepul. Keyin bu modellarimiz ham bor. Bular ham 36 dan 40 gacha chiqqan, atiga 150 ming so'mda. Keyin 38 39 razmerimiz bor. 38 39 razmerimiz bor modellarimizdan ham. Hammasi bir-biridan xo'shay ko'rishingiz mumkin. Faqat quri oq maloshi emas, mana необычный setlarimiz ham bor. Maloshi kojalarimiz ham bor. Har xil materiallar bor. Xolasizlar ujli, xolasizlar ujsiz, har xil modellarimiz bor. Bunda tyomniy svetlar ham bor. Tyomniy svetlar ham razmerini aytib o'ting. 38 39 40 razmerimiz bor. Buni o'tamiz. Bu qatorimiz ham umuman boshqa narsa. Вообще boshqa narsa. Bundan mana ujli variantlarimiz hammasini full razmerlari bilan turibdi. Girasizlar, razmerlari bilan so'raysa, bor yo'qini men sizlarga Telegramda iloji boricha tezroq javob beraman. Shu ko'rib turgan materiallaringizni, xalaqalaringizni skrinshot etib olsangiz, hammasi bilan aytib beraman. Keyin bundan yana bir modellarimiz bor. 36 dan 38 gacha chiqqan, yumshoq, вообще zo'r chiqqan. 150 ming so'mda xarid etib bilasizlar, 150 ming so'mda. Mana har xil modellarimiz bor, yana ko'rishingiz mumkin. Qaysi modellarimiz yoqsa, xarid etsangizlar, shu birsini bepul beramiz. Ko'rishingiz mumkin. Modellarimiz bir-biridan ko'p. Keyin sizlar uchun yarmachka variantlarimizni ham qo'yib berib ko'pmiz. Qaranglar, qoshlari вообще xo'sh chiqqan bularning hammasi. Bunda прозрачный вечный variantga ketadigan Zolushka ikchalarimiz ham bor. Razmerlari 34 dan 38 gacha chiqqan bularniki. Yana amina moddiy shpilka variantlarimiz ham ko'pmiz. Qoshli, bunda machmachlarning ham originali, bir lyuks kopiya korobka dokumentli variantlarimiz ham bor. Yana svetlari hammasi bir-biridan xo'sh. Kundalikka вечный yetib qo'yiladigan tuflarimiz ham bor yana. Qaranglar, hammasi bir-biridan xo'sh. Yana bular ham shu gap shu. Xolasizlar 150 ming so'm birini olinglar, xolasizlar 3 ni olib turib, shu yerda ko'rib turgan zelyonniy tuflarimizni birsini mut olinglar yana. Qaranglar, shularimizni. Bu ham yumshoq. Razmerdan keladigan bo'lsak, 36 dan 41 gacha chiqqan bularniki. Mutlaqo bepul beramiz. Agarda shudan 3 tana xarid etsangizlar. Yana ko'rib turganlaringizdek setka makasinkalarimiz ham bor. Bir setka makasinkalarimiz yana hammasi 150 ming so'm. Comfort firmaniki, originallari, kачестволari ham yaxshi variantda ishlangan bularniki hammasi. Yana modellarimiz вообще ko'p. Yana shu modellarimizda ham hammasi razmeri bor. Masalan, Amina Muaddina originallari bo'ladi yana. Telarni ham yozilgan. 40 razmeri bo'ladi ekan, ammo 150 ming so'm. Shu magazinimizga kirasiz, shu yerdagi ko'rib turgan hamma tovarlaringiz 150 ming so'mda xarid etib bilasiz. Ko'rishingiz mumkin. Girasiz, bon xataram 150 ming so'mda tega. 150 mingda. Yana ko'rishingiz mumkin. Ko'p bo'ldi, yuzi YouTube'ga video chiqara olmay yurdik. Klientlarimiz ko'p bo'lib yuradi. Shuning uchun endi xolasizlar onlayn, xolasizlar yana magazinga kelib xarid etib bilasizlar. Hammaga rahmat. Pastda telefon nomer qo'yib qo'yaman. Masalan, qaysi obuf kerak bo'ladigan bo'lsa, shulardan zakaz etib bilasizlar. Endi sizlarga bir jim hammasini ko'rsatib o'taman. Videoni to'xtatib turib, skrinshot etib olsangizlar, Telegramga tashlasangizlar, hammasini razmer boyoqligini aytib beraman. Bularimiz ham hammasi yumshoq chiqqan. Oldindan bir aytib o'ting. Hammasi yumshoq. Bularimiz endi o'kchasina yarasha kattaligini, masalan, katta degan bilan dimam katta emas yana. Endi bir sekin sizlarga obzor etib beraman. Yetdi. Hammasi bir-biridan xo'sh yana tuflarimizni. Bularni ko'rsatib o'tib turgan tovarlarim hammasi kamida o'kchasi 3-4 cm, 2 cmlik variantlar ham bor. Adresga keladigan bo'lsam, Xorazm, Urganch, Ray Center bozorida 5-qatorda 218-magazinda joylashgan, hurmatli xaridorlarimiz. Bularimiz ham bayni 150 ming so'mda ko'rishingiz mumkin. Har xil modellarimiz bayni. Bundan meni o'tdi. Bular cheksiz ko'p modelimiz. Bular ham bor, yana korobkada bor bularimiz. Mana shu ko'rib turgan tuflaringiz hammasi 150 ming so'mda tigi. Videoni o'zlari sekinlashtirib ko'rishingiz mumkin. Modellarimiz hammasini birma-bir. Pastdan bu har xil modellarimiz. Ko'rishingiz mumkin. Magazinimiz soat, masalan, bugun 1 aprel, 2 aprel, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 aprelgacha davom etadi. Magazinimiz soat 9da ochiladi. Ha, modellarimizni ham ko'rishingiz mumkin. Zeloniylarimiz ham bayni. Modellarimiz dim ko'p. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, kimga zakaz etadigan bo'lsa, pastda telefon nomeri qo'yib qo'yaman. Telegram o'tib yozaversa, hammasini skrinshot olib tashlab bersangizlar, sizlarga maksimal tezroq javob berishga harakat etamiz. Hammaga rahmat. Sizlar bilan Ayakkabı magazinniki Shahin bo'ldi.